Meyve mayt madal fe'lleri o'zbek tiliga mumkin, ehtimolligi bor degan ma'nolarni bildiradi. Bulardan mey hozirgi zamonga yoki bo'lmasa kelasi zamonlarda ham ishlatilishi mumkin. Meyning o'tgan zamon shakli mayt hisoblanadi. Ya'ni maytni biz o'tgan zamon shakli sifatida ishlatamiz. Meyni o'tgan zamonda ishlata olmaymiz. Bundan tashqari mayt hozirgi zamonda ham, kelasi zamonda ham ishlatilishi mumkin. Demak, might hozirgi o'tgan zamon yoki bo'lmasa kelasi zamonda ham ishlatilishi mumkin, may esa o'tgan zamonda ishlatila olmaydi. Misol uchun, birinchi misolda you are looking for Ben. Benni qidiryapsizmi? Ya'ni Benni qidiryapsiz. Nobody is sure where he is. Hech kimni ishonch komil emas qayerdaligi haqida. But you get some suggestions. Lekin siz takliflar olishingiz mumkin. Where is Ben? Deb aytadigan bo'lsangiz, kimdir aytish mumkin. He may be in his office. U uni ishxonasida bo'lishi mumkin. Demak, may o'zbek tiliga mumkin deb tarjima qilinadi. Ekamiz he might be having lunch. Demak, ovqatlanayotgan bo'lishi mumkin. Mumkin deb tarjima qilyapmiz. Ask Kate. Kate'dan so'rab ko'r. She might know. U bilishi mumkin. Demak, mana shunday qilib o'zbek tiliga mumkin deb tarjima qilinadi. Demak, keyingi qoida May va might'dan biror bir narsani ehtimolligi borligini, ya'ni hozirgi qoidamizga ko'ra ishlatamiz. Mana misol uchun it may be true. Demak, haqiqat bo'lishi mumkin. Demak, may ishlatyapti. Yoki bo'lmasa it might be true. Haqiqat bo'lishi mumkin. Xuddi shu kabi holatlarda ishlatamiz. Yoki bo'lmasa she might know. U bilishi mumkin. Bo'lmasa she may know. U bilishi mumkin. Xuddi shu kabi holatlarda ishlatamiz. Meaning inkor shakli, ya'ni may va mightning inkor shakllari bu modal fe'llardan so'ng inkor yuklamasi notni qo'shish orqali yasaladi. Misol uchun may not, my not kabi. Misol uchun it may not, it may not be true. Haqiqat bo'lmasa kerak. Demak, haqiqat bo'lmasligi mumkin. Demak, bo'lmasligi mumkin deb aytiladi. She might not know. U bilmasligi mumkin. Demak, may yoki might'dan so'ng not inkor qilmasdan keltiryapmiz. Uni quyidagi strukturada ham ko'rishimiz mumkin. Misol uchun I, he, she, I, you, he, she boshqa va shu kabi olmoshlar may va might undan so'ng not inkor qilmasa va be yoki bo'lmasa B plus fe'lning yangi shakli yoki bo'lmasa fe'lning birinchi shakllarini ishlatishimiz mumkin. Misol uchun you might knowing deb ayta olmaymiz, ya'ni know bo'ladi. Lekin agar undan oldin B keladigan bo'lsa, biz fe'lning yangi shaklini ishlatishimiz mumkin. Misol uchun he may not kerak bo'lsa not, he may not be working misol uchun. Demak, bu yerda bizga be kelyapti. Ya'ni u ishlamayotgan bo'lishi mumkin degan ma'noda ishlatiladi. Keyingi qoidamizda maybe va maybe ni bir-biridan farqi bor albatta. Bu yerda maybe ikkita so'z o'zbek tiliga bo'lishi mumkin. Bu yerda may modal fe'l vazifasiga keladi. Deb tarjima qilinadi. Ya'ni maybe yoki bo'lsa might be holatda ishlatishingiz mumkin. Navbatdagi ismi esa maybe. Bu bitta so'z hisoblanadi. Bu o'zbek tiliga balki deb tarjima qilinadi. Balki yoki bo'lmasa ehtimolligi bor harakatlarni ifodalash uchun ham ishlatiladi. Demak, ikkalasi ham deyarli bir xil mazmunni bildiradi. Faqat maybe qo'shib yozilgani odatda gapdan, ya'ni egadan oldin keladi. O'zbek tiliga balki deb tarjima qilinadi. Maybe esa egadan keyin keladi. Masalan, it may be true. Haqiqat bo'lishi mumkin. Demak, egadan keyin kelyapti. May plus, ya'ni may plus fe'lning birinchi shakli. Is it true? U haqiqatmi? Maybe. Balki
I'm not sure. İşonchim komil emas. Balki shundaydir de. Demak, xuddi shu holatda maybe, ya'ni gapda egadan oldin kelyapti. B, keyingi navbatdagi qoidamizda may have fe'lining uchinchi shakli yoki idili shakli, might have fe'lining uchinchi shakli yoki bo'lmasa idili shakli. Bular o'tgan zamon uchun ishlatiladi. Ya'ni o'tgan zamondagi biror bir harakatni ifodalash uchun ishlatiladi. Masalan, I wonder why Kate didn't answer her phone. Yani nima sababdan Kate telefoniga javob bermaganiga qiziqayapman? Desa, keyin aytayapti. She may have been asleep. U uxlab qolgan bo'lishi mumkin. Albatta bu ehtimolli yuborish harakati o'tgan zamonda deydi. Ya'ni biz xuddi shu holatda may have been, yoki may have done shu kabilardan foydalanishimiz mumkin. I cannot find my phone anywhere. Telefonimni hech qayerdan topolmayapman. You might have left it at work. Sen uni ishda qoldirgan bo'lishing mumkin. Demak, ish ehtimolligi bor harakatga nisbatan ishlatyapmiz. Why wasn't Amy at the meeting yesterday? Nima sababdan Amy kecha yig'ilishga kelmadi? Yoki bo'lmasa yig'ilishda emas edi. She might not have known about it. U bu haqida bilmagan bo'lishi mumkin. Bu holatda mana might have, might not have been, yoki might not have known dan foydalanamiz. I wonder why David was in such a bad mood yesterday. Nima sababdan kecha David shunaqangi yomon ahvolda edi. Qiziq, hayronman. Deb aytsa, keyin shatibdi. He may not have been feeling well. Ya'ni o'zini yaxshi his qilmayotgan bo'lishi mumkin. Demak, xuddi shu holatlarga nisbatan biz may have done yoki might have done'dan foydalanamiz. Demak, ko'rib turibsiz, o'tgan zamon bildiryapti. Ko'makchi fe'llar bor. Yoki bo'lmasa so'zlar bor. Undan avvalgi holatlar, ya'ni gaplar, ya'ni gapning mazmuni o'tgan zamonga borib taqaladi. Demak, ularni quyidagicha yozishimiz mumkin inkor shakllarini may va might'dan so'ng inkor yuklamasi not keltiramiz. Undan so'ng have keladi. Ya'ni have'dan keyin keltirib bo'lmaydi. Demak, yuqoridagi misollarni ko'rdik mana. Misol uchun he may, demak, he mana bu yerda he may not have been va feeling ajli shakli. Feeling misol uchun mana feeling. Ya'ni bu mana shu tartibda bo'lishi kerak. Could ham may va might modal fe'llariga o'xshash ma'noni bildiradi va ijozat so'rash ishlatilishi mumkin. Juda ham muloyimlik bilan biror narsani so'rashingizda could'dan foydalanishingiz mumkin. Mana misol uchun it's a strange story. Juda g'alati hikoya ekan. But it could be true. Lekin haqiqat bo'lishi mumkin. Siz shu holatda it may be true deyishingiz ham mumkin. It might be true deyishingiz ham mumkin. You could have left your phone at work. Siz ishxonada telefoningizni tashlab kelgan bo'lishingiz mumkin. Demak, bu holatda could have left, may have left yoki bo'lmasa might have leftdan foydalanishimiz mumkin. Lekin couldn'tni inkor ma'nosi may not va might notdan farqlanadi. Ya'ni couldn't inkor ma'noda keladigan bo'lsa, ya'ni not qo'shadigan bo'lsa, u ko'proq qobiliyatni ifodalashda ishlatiladi. Misol uchun, Sarah couldn't have received my message. Otherwise, she would have replied. Sarah meni xabarimni ola olmagan bo'lishi mumkin, ya'ni ola olmagan bo'lsa kerak. Aks holda u menga javob qaytarardi. Ehtimolligi bu yerda yo'q. Ya'ni u xabarini, meni xabarimni olganligi bo'yicha hech qanday ehtimoli yo'q bu yerda. Why hasn't Sara replied to my message? Nima sababdan Sara meni xabarimga javob qaytarmadi? I suppose she might not have received it. Menimcha u meni xabarimni olmagan bo'lsa kerak. Olmagan bo'lishi mumkin. Ana endi bu yerda ish harakatini ehtimolligi bor. Shu sababdan, ya'ni olmaslik ehtimolligi aniqroq.
Yani qanaqadir bir ta'tilga ketganligini bilishingiz mumkin. Shu sababdan sizga javob yozmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda bunday ehtimollik yo'q. Xuddi shundan bir-biridan farq qiladi. Shuningdek, may va might kelasi zamonda sodir bo'lishi ehtimolligi bo'lgan harakatlar bilan ham ishlatiladi. Misol uchun, I haven't decided where to go on holiday. Ta'tilda qayerga borishga hali qaror qilganim yo'q. I may go to Ireland. Men Irlandiyaga borishim mumkin. Va kelasi zamonda sodir bo'ladigan harakat. Take an umbrella with you. Soyabonini olib ol. It might rain later. Keyinroq yomg'ir yog'ishi mumkin. Mana bu it might rain later. Ya'ni keyinroq, kelasi zamon uchun ishlatilyapti. The bus is not always on time. We might have to wait a few minutes. Demak, biz bir necha daqiqa kutishga to'g'ri kelishi mumkin. Ya'ni kelasi zamonni nazarda tutyapti. Ularning inkor shakllari may not va might not hisoblanadi. Masalan, Amy may not go out tonight. Ya'ni u tashqariga chiqmasligi mumkin. Yoki bo'lmasa, there may not be enough time. Yetarlicha vaqt bo'lmasligi mumkin. Kabi. Ana endi, I am going to buy a car. Bilan, I may buy a car ni farqi bor. Yoki bo'lmasa, I might buy a car ni farqi bor. I am going to da ish harakat ko'proq aniq bo'ladi. Ya'ni ish harakat sodir bo'lish ehtimolligi 60% bo'lishi mumkin, ya'ni 100% emas. Chunki buni tarjimasi men mashina sotib olmoqchiman. Demak, olmoqchi 100% aniqman, sotib olishi lekin 60% atrofida bo'lishi mumkin. I may buy a car deb aytadigan bo'lsak, bu ehtimolligi bor. 30% 40% lekin to be going to kabi kuchli ma'noda ifodalanmaydi. May va might o'rtasida farqsiz ishlatishimiz mumkin, lekin may o'tgan zamonda ishlatib bo'lmaydi. Ya'ni kelasi zamonga ishlatishingiz mumkin, lekin I may go to Ireland yoki I might go to Ireland deb ishlatishingiz mumkin. Lekin ish harakat real ish harakat bo'ladigan bo'lsa, may ishlatamiz. Agar ish harakat real, ya'ni sodir bo'lish ehtimolligi bo'lmaydigan ish harakatga nisbatan bo'lsa, might ishlatganimiz yaxshiroq. If you paid me better, I might work harder. Ya'ni yaxshiroq menga to'laganingda men qattiqroq ishlardim. Ishlashim mumkin edi. Ya'ni bu noreal ish harakat. May va might modal fe'llardan so'ng be va anundan so'ng fe'lning anjili shakli kelishi mumkin. Misol uchun, don't phone at 8:30. Ya'ni soat 8:30 telefon qilma. I will be watching deb aytsangiz ham bo'ladi. I will be watching deganingizda aniq bo'ladi. Ko'proq, ya'ni televizorda futbol ko'rayotgan bo'laman. Navbatdagi misolimizda esa I might be watching deb ishlatishimiz mumkin. Bunda televizorda futbol ko'rayotgan bo'lishim mumkin. Demak, will be watching deb ishlatadigan bo'lsak, ya'ni future continuous deb ishlatadigan bo'lsak, ish harakat sodir bo'layotgan bo'lishi aniq. Might be watching deb ishlatadigan bo'lsak, ish harakatning sodir bo'lishi u qadar aniq emas. Sodir bo'lish ehtimolligi bo'lgan ish harakatlarga nisbatan may yoki might be fe'lining anjili shaklidan foydalanamiz. I'm going to Ireland soon. Men tez orada Irlandiyaga boraman. Demak, bu ishonch komil. Aniqroq 70% atrofida, 60%, 70% atrofida sodir bo'lishi aniq. I might be going to Ireland soon. Deb ishlatadigan bo'lsak, bu ish harakatning sodir bo'lishi ehtimoli 30-40% ni tashkil qiladi. Might as well yoki bo'lmasa may as well. Bular o'zbek tiliga shunday qilsak ham bo'laveradi. Bundan boshqa ilojimiz yo'q. Yaxshi shunday qila qolaylik deb tarjima qilinadi. Mana misol uchun Helen va Kerry avtobuslarni ketkizishdi. Endi u avtobus har bir soatda kelar ekan. Shu sababdan bir-birlari bilan suhbatlashyapti. What shall we do? Endi nima qilamiz? Shall we walk? Piyoda ketamizmi? We might as well. Shunday qilsak ham bo'laveradi. Ko'ryapsiz, demak bu yerda shunday qilsak ham bo'laveradi. Bundan boshqa ilojimiz yo'q. Chunki yana bir soat kutib turish ular uchun muammo bo'lishi mumkin. It is a nice day. Ya'ni yaxshi kun. And I don't want to wait here for an hour. Bir soat davomida men bu yerda kutib turishni xohlamayman.
Demek bu yerde might as well bilen may as well'ın farkı yok. Bir hal şekilde çekişimiz mümkün. What time are you going out? Neçede dışarıya çıkmaksın? Well, I'm ready. Tayyor man. So, I might as well go now. Hazır ham çekişim mümkün. Okay, I may as well go now. Ne bir çekişimiz mümkün. Demek may as well. Okay, bunun might as well. Ve ondan sonra fiilin birinci şeklini keledi. May as well, might as well.